demak bugungi darsimizda avtogat dasturida yana o'sha modify panelida endi chamfer, feli join va eksploit buyruqlaridan foydalanamiz va bu buyruqlar qanaqa ishlatiladi demak avtogat dasturini de, uh, yuklab olamiz mana dasturimiz yuklandi endi dasturimizda uh, o'sha şey buyruqlardan foydalanish uchun mana bizda misol uchun hozir e, ortiqcha panellarni olib tashladik mana e, modufi paneli o'tgan darsimizda e, simetrik ko'chirish massivlar va aylantirish buyruqlarini o'rgangan edik va bugungi darsimizda endi feli hamda chamfer join va expo portlatish buyruqlarini o'rganamiz buning uchun birinchi navbatda hozir biz bizabuyrug'ini o'rganamiz buning uchun bizga yani, to'rtburchak kerak bo'ladi Mana line dan to'rtburchak chizib olaman Line ishlatishni biz bilamiz mayli yani, keling yana o'sha masofamiz 2000 mm bo'lsa va pastga yana 2000 mm bo'lsa. bo'lsi demak bo'ladi yani, mana shu holatda ko'rib chiqamiz shu holatni o'zi tushunarli bo'ladigan bo'lsa ana undan keyin hamma chizmalarda xuddi shunaqa holatni ishlatsangiz bemalol o'sha chi chamfer buyrug'i bilan bajariladigan shaklni hosil bo'ladi chamfer buyrug'i nima uchun kerak qarang masalan man hozir mana shu to'g'ri chizig'imni to'g'ri chiziqni o'zini parallel ko'chirishim kerak tashqariga parallel ko'chirish uchun buyrug'imiz qanaqa edi offset bosaman masofamiz mayli kelin 400 mm. Enter inter tugmasini bosdim sichqonchani chap tugmasi va buni ham bosishim kerak bo'ladi mana endi mana shu holatdama deylik chizma chizadigan paytda mana shunaqa holata uchrab qoldi bu holatda nima qilamiz bu to'g'ri chiziqlarni qanaqa birlashtiramiz shuning uchun birinchi buyrug'idan foydalanamiz champeri o'zini birinchi holatini ishlatamiz champerni olaman bosdim suchqonchani va shu ikkita chiziqni osongina belgilangan mana demak chiziqlarimiz qo'shildi xuddi shunaqa ochiq bo'lib qolgan holatda demak chiziqlarni bir birini birlashtirish uchun foydalansak bo'ladi demak yana bir marta ko'ramiz champerni olamiz va chizig'imizni ikkalasini ham endi uchrashtirish kerak bo'lgan chiziqlarimizni ikkalasini ham bosdim belgiladim mana chiziqlarimiz tutashdi endi keyingi holati keyingi holatda chamfer qanaqa ishlatiladi mana bu chizig'imizni endi o'chirdik hali keragi yo'q mana mana shu holat deylik bizda mana bunaqa chizmalar bo'ladi misol uchun chizmamiz mana shunaqa holatda keladi va n mana bunaqa ko'rinishda o'tishi mumkin bo'ladi mana mana shunaqa ko'rinishda o'tsin mana chizmamiz kelsa mana shunaqa ko'rinishda o'tsin ma'lum bir burchak ostida buni endi e, o'sha burchakka burish ya'ni aylantirish buyrug'i ostida ham o'lcham qo'yib chiziq foydalansak bo'ladi lekin bitta usulda chae qanaqa foydalanib ketamiz buning uchun nima qilaman olaman mana endi distane buyrug'iga kiraman mana qo'l ko'rinish kob turibdi yani, bosdim endi qancha uh, masofada qancha masofada demak keling mana uch yuz millimetr masofada enter ana endi ikkinchisi mana ikkinchisi chizig'imizdan qancha masofada yana undan ham uch yuz inter endi chiziqlarni ko'rsatamiz buni va mana buni mana demak mana bu joydan uch yuz millimetr kesib olib tashladi bu joydan uch yuz millimetr kesib olib tashladi mana shaklimiz mana shunaqa holatga kelib qoldi agar bizda shunaqa holat bo'ladigan bo'lsa oddiygina sodda usulda foydalanishimiz mumkin bo'ladi de demak tushunarli yana bir marta de ko'rsataman de demak chizig'imiz turibdi mana hech qanaqa buyruqlarni bekor qildik eski bilan mana champerni borib olaman mana sichqonchani chap tugmasini bosdim va to'g'ri kelib mana distans ya'ni masofani ko'rsataman bosdim mana so'ralgan oynada endi masofani kiritamiz. Keling, mana 300 yuz dedik inter ana endi ikkinchisidan ham 300 kiritamiz Enter. mana endi to'g'ri borib ikkita chizig'imizni belgiladik Mana o'zidan o'zi chizmamiz hosil bo'ldi Mana hech qanaqa qiyinchilik joyi yo'q demak buni siz qaytarib ko'rishingiz mumkin bo'ladi mana mana shunaqa holatlarda jumperdan sodda ya'ni optimal usulda foydalanishimiz mumkin endi keyingisi keyingi buyrug'imiz ya'ni felek buyrug'i edi felek buyrug'idan qanaqa foydalanamiz misol uchun ba'zi bir holatlarda chizmamizda ya'ni to'g'ri chiziq va e, o'sha şey, aylanish bo'ylab o'tgan yana bitta to'g'ri chiziq hosil bo'lishi mumkin ya'ni aylana ichki uringan bo'lishi mumkin mana shu ikkita to'g'ri chizigimizga uringan bo'lishi mumkin buning uchun nima qilamiz buning uchun feletdan foydalanamiz demak chizig'imni çizagımı, hozir chizig'imizni hozir felet olishimiz uchun bordim mana ustiga bosdim sichqoncha bilan mana mana bu to'g'ri kelib ya'ni radiusni ko'rsataman radius bu o'sha aylanib o'tish kerak bo'lgan aylanani radiusi bosaman va radiusni so'radi manda chizmalarda o'sha elips ko'rinishidagi aylanani radiuslari berilgan bo'ladi demak mayli bizga besh deb berilgan bo'lsa deb tasavvur qildik va enter tugmasini bosdim va hech narsani bosmasdan ikkita to'g'ri chizig'imizni ikkalasini ham belgilab bosaman mana Mana to'g'ri chizig'imiz keladi va bu tomoni mana silliq aylana bian keyingi yana bir marta qaytaraman demak escape tugmasini bosib olaman bosdim mana to'g'ri ikkinchi qadam deganimiz radius ikkinchi qadam uchinchi qadam radius o'lchamini kiritish 500 misol uchun men 500 ni taxminan oldim enter keyingi qadamimiz chiziqlarni belgilab olish mana sichqonchani chap tugmasi bilan belgilaymiz mana mana chizig'imiz hosil bo'ldi egri chiziq orqali mana lip ko'rinishidagioil mana endi shu tariqa chizmamizni qanaqa berilgan bo'lsa mana shu ikkita chamfer bilan <laughs> foydalanishimiz <laughs> maqsadga muvofiq bo'ladi endi xuddi shu ikkita buyruqdan klaviatura orqali foydalanishimiz kerak bo'lsa misol uchun agar siz chamfer borib olmaslik uchun klaviatoradan foydalanmoqchi bo'lsangiz cha deb yozadigan bo'lsak oadi probelni bosamiz masofani tanladik man to'rt yuz deb tanlaylikbu bu, bu, bu galda inter yana to'rt yuz deb tanladik inter va mana ikkita to'g'ri chizig'imizni ko'rsatdik mana qiya ko'rinishdagi shakl hosil bo'ldi endi keyingi buyrug'imiz feetdan fil deb yozadigan bo'lsak mana it o'zi oladi probelni bosamiz radiusni kiritamiz radiusimiz RADIUSI misol uchun besh deb tanladik keling mayli buga yetti yuz deb tanlaylik Enter. bu va bu chiziqlarimiz mana mana shunaqa holat bo'ladi endi keyingi holatda joyin ya'ni buyrug'idan foydalanamiz buning uchun nima qilamiz mana joyin bizga nima uchun kerak joyin bu chiziqlarimizni hammasini bitta qilib birlashtirish uchun kerak bo'ladi mana masalan hozir mana bu chizig'imiz bitta alohida demak bu chizig'imiz bitta alohida ya'ni o'sha şey, aylanish to'g'ri chizig'imiz mana bu to'g'ri chizig'imiz bitta alohida demak uchta obyektimiz bor mana mana shu joyda hozir endi shularni bitta qilib kiritishimiz uchun hammasini belgiladi demak join mana buyrug'ini bosaman va natijada mana bitta kelganimda belgilash uchun mana bitta yaxlit to'g'ri chiziq qilib yaxlit o'sha shaklga keltiradi demak bu uchta obyektimiz mana birlashtirildi uchta chizig'imiz birlashtirdi demak tushunarli yana bir marta qaytaramiz mana alohida chiziqlarimiz turibdi chiziqlarni hammasini belgiladik va join qilib qo'shib qo'shibqoi bular misol uchun join qilmasdan ham mana shu to'g'ri chiziqlar turardi yoki <mysel>, bo'lmasam ikkalasi ham bir xil bo'lib qoldi lekin uni farqini o'sha qog'ozda chiqqanda nima farqi bor degan savollar bo'ladi bu uch o'lchamli ko'rinishni hosil qilishimizni har xil mana bu aralash uchta bo'lakga bo'linayotgan chiziqlarimizda uch o'lchamli shaklni hosil qilish qiyin albatta hosil qilib bo'lmaydi shuning uchun biz yaxlit o'sha loyihalarda ham hali Uh, yana buni takomillashtiramiz loyihalarda ham xuddi shunaqa albatta chizmamizni o'sha loyihamizni hammasini join qilib qo'shgan holat uch o'lchamli ko'rinishimi yoki boshqa o'shani ustida uh, ishlaymizmi hammasini chizmalarni obyektlarni ko'chirishlarni yoki boshqa usullarni amallarni hammasini join orqali qilishimiz kerak bo'ladi demak bu tushunarli sizga yana bir marta klaviaturadan qanaqa bo'lishini ko'rsataman demak jo deb yozadigan bo'lsak yetarli probelni bosdim mana chiziqlarimiz qo'shildi endi keyingi buyrug'imiz keyingi buyrug'imiz eksploid eksploid buyrug'i qanaqa buyruq bu buyruqda Uh, mana shu agar join bilan qilingan obyektla bo'ladigan bo'lsa misol uchun manda hozir mana shu to'g'ri chizuvni o'zi kerak bo'lib qoldi ya'ni bu birlashib ketdiku hozir orqaga qaytishimiz kerak ular joinni teskarisi belgiladim obyektimni ekploitni bosdim mana obyektlarimiz yana alohida ko'rinishga qaytdia mana shunaqa ko'rinishda bo'ladi endi endi misol uchun yana bir marta joyi qiladigan bo'lsak va orqaga qaytishda muammo bo'ladigan bo'lsa chizmada yana o'sha holatni belgiladik va portlatish yani exploitni bosamiz mana man bunaqai alohida holatga kerak bo'ladi endi misol uchun mana bu to'g'ri mana tepaga 200 mm masofaga ko'chirib oldim va endi mana shu chiziqlarimizni yana qo'shib qo'ydim mana bu e, butun to'g'ri e, chiziq mana qoldi e, demak endi mana shu e, bugungi mavzumizdagi buyruqlar judayam sodda va oddiy buyruqlar bo'ldi mana joyin o'rganadigan buyrug'imiz chamfer va fi va mana exploit buyruqlari bo'ldi mana xuddi shu buyruqlarni siz ham mana hozir qilib ko'rasiz va shu buyruqlarni ishlatishni o'rganganimizdan keyin albatta keyingi darslarimizda murakkab chizmalarda albatta bu judayam kerak bo'ladi va E, iloji boricha harakat qilish kerak professional darajada o'sha e, tezroq loyihalarni chizganda tezroq chizishga harakat qilish kerak bo'ladi demak hozir hammamiz mana shu e, to'rttala buyruqlarni ishlatishni ko'rib chiqamiz